Shohasan Mirzamatov bo'ladi. Sizga o'sha Bahraynni hozir tobora bir yuksalishga erishayotgan promotion brefdan ham takliflar bo'lgan. Tirichilik ham shu topaman, pulmashina topaman. Anaqa jangga joylashishdan maqsad nima edi? Shularni o'tkazib ketishmi? Sharmanda bo'lsa, qizishib ketdingna dedi. Mashindim tepganim qaytinga desam, korpusimga endi. Chunki o'zimda tayyorgarlik yaxshi bo'lmagan. Ligadan chiqib ketaman. Nafis yo'nalishlardan birida. Ular tomonidan hali javob yo'q. Shohsan Mirzamatovni Osiyo yo'lbarsi deya e'tirof etishadi. Balki yo'lbarsda bolasi ham bordir sizda. Buni ayasof bergan. Ikkita yo'lbars bolasi Shohsan Mirzamatovning farzandlari. Nursulton bor bali. Bundan oldin tushgan raqiblarimdan ham nima desa bo'ladi. Ulardan kuchli ko'rinmaydi, boshqa ko'rinmaydi. Ikkita. Hammasini sabr qilib o'tganmiz, lekin 50% bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sportsuz sayti ixlosmandlari. Bugun bevosita YouTube kanalimiz orqali o'ziga xos suhbat tashkil qilganmiz. Buni e'tiboringizga havola etamiz. Mehmonimiz esa o'zbek MMA olamida tobora mashhurlikka erishib borayotgan Shohasan Mirzamatov bo'ladi. Shohasan, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bilamiz, endigina yetib keldingiz Toshkentga. Charchoq alomatlari bor, lekin bu omil suhbatimizga ta'sir ko'rsatmaydi degan umiddamiz. Avvalo kuni kecha erishgan ajoyib g'alabangiz bilan tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. Keling, shu jangni tashkillashtirilishi haqida batafsil to'xtalib o'tsangiz, ya'ni ukrainalik Maksim Soroka sizni jangga chorladi va siz unga shu tarzda javob berdingizki, uni raqib sifatida ko'rmayotganligingizni va boshqa rejalaringiz borligini ma'lum qildingiz. Biroq bu jang tez sur'atlarda tashkil etildi. Bunga sabab nima bo'ldi? Rejalaringizga o'zgartirishlar kiritildimi yoki uni chaqirig'ini shunchaki javobsiz qoldirgingiz kelmadimi? Xo'p, bunga to'xtaladigan bo'lsak, o'zi boshidan iyuldan mana shu oktagon ligani shu 77 kilodagi nima chempioniga jangga chorladi. Burjan Kuvanishbayevni. Iyul oyida urushgan Ilyas Sadikov bilan. Keyin achishda hammalar brefda tushasizlar dedi. Biz bo'pti dedi, raqiblar ham berishdi, boshqa bo'ldi. Tirsen jarohati borligi uchun biz qoldi o'tkazib yubordik musobaqani, chempion bo'lish kerak edi. Shu bilan u avgust turishdi. Brefda Hamidovimiz Fahriddin Mardiyev deydi. Bref bilan Octagon promotionni qo'shma turnirida hamkorlikda. Birga o'tkazgan hamkorlik turnirida Fahriddin Mardiyev va Burjan Kuvanishbayev yutdi. Chempion yutdi shu. Keyin bizga chiqdi shunaqa kamarga jang tashkillashtiryapmizda. Nima deysiz, tayyormisiz? Tayyormanmi? Sentyabrdagi chiqaman. U bilan gaplashgan, u sentyabrga tayyor bo'la olmayman. Shu bilan boshqa yaxshi nimalar beramiz, saperinglar beramizda, raqiblar ko'rib chiqasizlar. 5-tami, 7-tami o'sha raqiblar berishda hammasi rozi bo'ldi. Kim bilmadi, qaysi bir travma olgan bo'ldi, qaysi bir hammasini o'zining nimasida sababli deb aytamiz. Kim Maksim Sorokoni berishda. Buni taniymanmi? Bu urushmaydi buni. Simbolo biz ham tanidan Andijonda ham gaplashganmiz bu bilan desam. Shaxsan siz bo'lishar ekan deb aytishdi. Ya bo'lish mumkin emas, video murojaat qilib bermoqchi ekan. Mayli qilsin. Qilgangacha ham ishonmadim. Keyin qarasam shunaqa o'zi tashlab kim kuchli kim kuchsiz. Shuni hal qilib olaylik dedi. Keyin endi o'zimizning murabbiylarimiz, yaqinlarimizga maslahatlashib xullas, u bizga qiziqmasligini aytdi. Umuman urush nimamiz yo'qligini. Chunki undan oldin bizga bergan raqiblar anchalar yaxshi sportchilar edi, nomdor hammasi. E o'sha ligani shu janglar tashkillashtiruvchi odam aloqaga chiqdi, shunaqa sen bilan urushmoqchi ekan shu dedi. Ha, mana dedi.
SMS'larini eshitasanmiz endi. Eshitib hayron qoldim, men hozir bunaqa gapga hojat yo'q chunki ozmas qo'pol gapirilgan. Keyin shundan keyin bo'ldi, urushamiz deb. Qabul qildim o'zi pulini. Mayli, chim-chim pul olib kelamiz deb. Tushunarli. Jangdan keyin bilan suhbat qurdingizmi? Ha, albatta. Jangdan oldin Şu bazen face to face görüştü. Jangdan keyin ko'rishdim. Keldi o'zi. Ha, unga nima turtki bo'lgan ekan aynan sizni jangga chorlashga? O'rtamiz shunaqa gap bo'ldi. Keldi, tabriklayman dedi, rahmat dedim. Qizishib ketdingna dedi. Nimadan qizishaman? Menda xatolar ko'p ekan. Birinchi o'zi nimada tugadi deb o'yladim. Aslida tepganim qaytinga desam, korpusimga endi. Ha, o'shinga zamichani berdi-da, men aytmadim. Korpusimga tegdi. Bilmayman endi. O'zi vizir anaqa jangga chorlanishdan maqsad nima edi? Shularni yutqizib ketishmi? Sharmanda bo'libsan. Endi dedim, men tirichligim shu topadim, pul mashina topaman. Menga qanchalik o'zali nomi bor bolalar deb kuchli raqib bo'lsa gonorari ham yuqori bo'ladi. Gonorari ham yuqori bo'ladi. Keyin hamma aylandim. Yaxshi yurdim. O'zimga munosib raqiblarni urushib bo'lsang yaxshi ekan. Ya'ni o'zimni maqtab gapirmayman, lekin biror kim shunaqa yaxshi nima vizif qilib, bir jinnilikni qilmasin, raqib keldim. Qattiqroq urib netib qo'ysam, keyin sog'ligini davolarga yetadim shu gonorardan. Desam, o'zi ham xijolatda turdi. Omad tiladim, bo'pti. Omad. Tilani qo'l tashlashdinglar keyin. Tushunarli. O'zi asosiy rejangiz o'sha yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, Octagon promotionining chempioni, yarim o'rta vazn toifasi, ya'ni 77-71 kg vazn toifasining chempioni. Burjan Kuanishbayev bilan jang qilish edi. Uni Bavurjan Kuanishbayev bilan jang qilish edi. Uni bevosita Octagonda ham va ijtimoiy tarmoqda Instagram orqali ham jangga chorladingiz. U tomondan qandaydir javob bo'ldimi? Yo'q. U tomondan javob bo'lmadi, lekin o'sha ligida shu janglarni tashkillashtiruvchi odam bilan gaplashdi. Oktyabrga tayyor bo'lar ekan. Ham bo'ldi, oktyabrga bo'lsa, oktyabrga. Keyin ulardan xafa bo'lgan bilmayman, xullas u chiqmas ekan. Unga aloqaga chiqsa keyin qo'yaraman yoki telefon nomasidan ijtimoiy tarmoqda yozmasdan Telegram, Instagramlarda javob nima qilishmagandan keyin baribir olib yurmaydi. Agar urushmaydigan bo'lsa boshqasi chiqib urish kerak. Shundan keyin shunaqa deb aytdi, noyabrga dedi. Kamarga jang qilib beramiz-da, bo'ldi. Sapperni berdi, ko'ramiz, ko'rganman yo'q sapperni. O'sha Maksim Soroka bilan jangingizda bevosita o'sha Sharq Mobile'da ham aytib o'tishdiki, Octagon Promotion'da navbatdagi jangi aynan Shohsan Mirzamatovning chempionlik titulu uchun bo'ladi deyshtida. Bu jang kim bilan bo'ladi agar u istamayotgan bo'lsa jangni? U kamarni vakant qoldiradimi? Yo'q, vakant emas, u ligadan chiqib ketadi. Ligadan chiqib ketgandan keyin o'sha 77 kilo svobodniy bo'lib qoladi. Ya bari vakant qoladi-da, u chiqib ketgandan keyin kamar o'sha vakant kamar uchun jang bo'ladi va g'olib u kamar egasiga. Yo'q, vaqtinchalik emas, u umuman endi bu chempionlik kamarini tark etadi-da, topshiradi-da. Agar shunday vaziyat yuzaga kelsa, siz bilan jang qila oladigan raqib kim o'sha divizionda? O'z divizionda yo'q. 100% o'z divizionda. Octagon promotionini tarkibida yo'q siz bilan jang qiladi. Demak, chetdan boshqa promotiondan kelishi mumkin. Chetdan yoki o'sha Qozog'iston hali bitta raqib tashlab yurishdi, lekin Qozog'istonning qozoq ekan. Bo'ldi, urushamiz. Yo, demoqchi, chetdan deganim sabab boshqa promotion bilan shartnomaga ega bo'lgan jangchi sifatida tashrif beradi demoqchiman. Yaxshi.
Sizga o'sha Bahraynni hozir tobora bir yuksalishga erishayotgan promotion brefdan ham takliflar bo'lgandi. Qiziqishlar bo'lgandi. Balki yangiliklar bordir. Hozir o'zimizda bitta yaxshilik ochilyapti. Gonorari ham hamma narsasi yaxshi. Shu bilan ishlaymizmi-kin turibmiz. Endi noyabrda kamarga jang qilib beramiz-da, aktabundilar. Shu endi asosiy nima deydi? Asosiy turnirlarim shu. Tushunarli. Oktagonda bevosita jang olib boryapsiz. Shartnomaga egasiz, to'g'rimi? Boshqa promotionda jang qilishingizga ular to'sqinlik qilmaydimi? Yo'q. Birdaniga ikkita promotionda jang olib borish imkoniyatiga egamisiz hozir? Agar ular kamarga qilib bermaydigan bo'lsa, anglamasin, bo'lmaydigan bo'lsa, ligadan chiqib ketaman. Ligani tark etasiz. Tushunarli. Endi sizni faoliyatingizda 6 yillik tanaffus yuzaga kelgan va aynan 6 yildan keyin siz yana katta sportga qaytdingiz. Birinchi turniringiz MMA bo'yicha O'zbekiston chempionati bo'ldi va aynan shu turnirda siz 84 kg vazn toifasida g'olib bo'ldingiz. Hozirda siz 77 vaznda jang qilyapsiz. Demoqchi bo'lganimki, ham 6 yillik tanaffusdan so'ng ham yuqori vaznda jang qilib qiyinchiliklarga uchramadingiz va aynan ushbu turnirda sizga noqulay raqib bo'ldi deb kim ayta olasiz? Endi ular nima desa chiqasin, noqulay deb bilmayman. Chunki o'zimda tayyorgarlik yaxshi bo'lmagan. Sababi 2 oy bo'lmasdan urushganman musobaqada. 6 yil endi katta tanaffusda urush kim kelgan? Hani bizi oddiy holatda tuyuladi bu. Chiqib urushdim. Vazn tashlashlariga qiynalishlar bo'lmadimi? Vazn tashlaganda chiqib qiynaldi, lekin 84 da o'ziga ham vis qilgan. Sababi nima vaznim ko'tarilib ketganini safarda. Bu savolni aynan shuning uchun bergandimki, sizda o'sha ijtimoiy tarmoqlarda rasmlaringiz tarqaldi-ku, o'sha O'zbekiston chempionatidan oldin juda ham bir yuqori vaznga ega bo'lgan ekansiz. Shu nuqtai nazardan bu savolni berdim. Tushunarli. Aynan o'shandan keyin ham o'sha formada, formangiz, jismoniy holatingiz yuqori darajaga chiqmagan vaqtida NFC promotionda hali Serik Tilekov bilan urushdingiz. Bunga sabab nima bo'ldi? Birinchidan nima desa bo'ladi? Gapimiz gap, aytganmiz urushamiz deganmizda, bu O'zbekiston chempionatidan oldin gaplashganmiz. Jangda hali urushaman turib, urushmasangiz ham belavz bo'lib qolasiz, baribir. Taklif qilishgan, biz xo'p dedik. Bu yerda nima desam, tayyorgarligim yaxshi bo'lmagan o'zimda-da endi, baribir. Kimdir aybdor qilishdi, hojati ham yo'q. Tayyorgarligim yaxshi bo'lmagan sababi safardan kelganimizdan keyin dokumentli muammolar ko'p bo'lgan. Tushunarli. O'shaning uchun tayyorlanmaganman. Ehtimol bilan revansh jangini o'tkazarsiz. Balki rejaga kiritilgandir. Rejada bor edi. Lekin ular tomonidan hali javob yo'q. Tushunarli, lekin u o'sha Bavurjon Quvanishbayevni ham yutgan ekan faoliyati mobaynida. Agar Bavurjon chempionlik kamarini himoya qiladigan bo'lsa, bundan oldin tushgan raqiblarimdan ham nima desa bo'ladi. Ulardan kuchli ko'rinmaydi, boshqa ko'rinmaydi. Quvanishbayev. Quvanishbayev. Tushunarli. Ulardan omanim nechta, ikkita, uchtasi bilan urushgan bo'lsam o'sha yerda. Ulardan zo'r narsa ko'rsata olmaydi, ham ba'zi. Demak, chunki darajasi o'shalar bilan bir xil bo'lsa. Yo'q, darajasi sizda emas, u gap nima desa bo'ladi. Men o'ylagan bayis emasdi u. Tushundim. Kelgan sal moziga qaytamiz. Ya'ni sizni ham kirib kelishingiz karatedan boshlangan. Aynan Nursulton Ro'ziboyev ham siz kabi sharqonlik, u ham karatedan boshlagan faoliyatini. Demoqchi bo'lganimki, sizlar sport olamiga kirib kelayotgan paytingiz aynan Shahrixonda karate to'garaklari yaxshi rivojlanganmidi yoki yaxshi murabbiylar bo'lganmidi? Bizda endi karate ochilgan paytda sport zali o'zi kam bo'lgan. Birinchidan keyin bunaqa sport to'garaklari deyarli yo'q. Adashmasam boks bor edi xolos shekilli. Keyin birinchi bizda shu ustozimiz, murabbiyimiz Mirzahmat aka Jumaboyev. Nima desa bo'ladi. O'sha odamlar endi bizga ustozlik qilgan. Hammamiz karatega qiziqib ham borganmiz, chunki
Onlar to'garak yo'qligi uchun borgan. Hammamiz borganmiz. Yana bir akamiz, ham ustozim, ham murabbiyimiz Ilhomjon Umarov degan akamiz bor. Bir zahmat akada ham birga qilganmiz. Keyinchalik ular ketgandan keyin Ilhom akamni o'zida. Kagali ham ukasining ham shogirdi. Birga qilganmiz. Murabbiylik ham, ustozlik ham qilgan. Mana Ilhom akam. Husanboy Jabborov bor. Anjom etganmiz. Shaxsan shu karatida. Tushunarli. Shu bu savol o'sha yuqoridagi savolning mantiqiy davomi desek ham bo'ladi. Aynan. Karate yakka kurash olamidagi eng nafis yo'nalishlardan biridir. Shu nuqtai nazardan karateni mukammal darajaga, karate orqali mukammal darajaga yetgan sportchi MMA'da muvaffaqiyat qozona oladimi? Boshqa sportga bormasdanmi? Bitta karateni o'zi bilan. Bitta karateni o'zi bilan. Yo'q, bora olmaydi. Aniq bora olmaydi. Lekin UFC tarixini, umuman MMA olamini oladigan bo'lsak, George St. Pierre, Lyoto Machidalar aynan chempionlik darajasiga yetib olgan. Ular aynan karatedan chiqqan, lekin boshqa sport turlari ham uyg'unlashgan, keyinchalik shug'ullangan. Tushunarli. Savolga javobingiz. Xo'p. Ko'plab mashhur jangchilarimiz, MMA jangchilarimiz deymizmi yo bokschilarimiz deymizmi, o'zlarining shaxsiy klubiga, shaxsiy zaliga ega. Shohzod Mirzamatovda bunday reja bormi? Qachon o'zini shaxsiy klubini ochadi? Albatta rejamizda bor. Endi ba'bir hozir dalil momentman desam bo'ladi. Agar shunaqa sport zal qiladigan bo'lsak, shaxsan o'zimiz yetta murabbiy bo'lmaymiz-da. Birorta yaxshi, malakali murabbiylarni olib kelib kelgan kibollarni o'zimiz ham birga qilamiz. Tushunarli. Sababi siz agar o'z zalingizdan nima desa bo'ladi, murabbiylik qilib ham musobaqalarda ishtirok etaman, siz juda qiynalasiz. Sababi na o'zingizga qaramaysiz-na qo'lingizdagi bolalarga. Agar o'zingiz qilib yurar bo'lsangiz, nimadir bo'ladigan bo'lsa, bolalar ham ketadi-da. U odamga endi sizni faqat taniydigan odam keladi. Oddiy misolda sizni sportzalingizga deylik. A siz o'zingiz yetib bo'lmasangiz, ular kelmaydi-da. Demak, faoliyatni yakunlab faqat diqqat e'tiboringizni shogirdlarga qaratadigan vaqtda o'zingizni klubingizni ochasiz. Albatta. Shunda to'liq mehr bera olasiz-da bolalaringizga. Agar o'zingiz ham bolalar bilan qadar birinchidan bolalaringizni olib chiqolmaysiz. Shogirdlar, shogird deymiz boshqasini. Ikkinchidan o'zingiz ham darajada urusha olmaydi-da keyin. Sababi o'rtada yurish qiyin sport ichida. Tushundim sizni. Shoh Asan Mirzamatovni Osiyo yo'lbarsi deb e'tirof etishmoqda. Yanglishmadimmi? Ya. Lekin mashg'ulotlaringiz jarayonida sher bolasini ko'rdik. Balki yo'lbarsda bolasi ham bordir sizda. Ha, ikkita. Yo'q, bu sotib olganmisiz, sovg'a qilishgan. Uni Ayasovga bergan. Gapio. Hozir shunarli. Maytakni bilmaytakni berdi. Qadrli tomoshabinlar, muxlislar, ikkita yo'lbars bolasi Shoh Hasan Mirzamatovning farzandlari. To'g'ri. Xo'p, navbatdagi savol. Keling, 70 kg vazn toifasidan boshlaylik, o'sha mashhur vaznlar. Yengil vazn toifasi 70 kilo. Yarim o'rta vazn toifasi 77.1. O'rta vazn toifasi 84. Yarim og'ir vazn toifasi 93 va eng og'ir vazn toifasi. Xullas, shu vazn toifalarida O'zbekistondagi kuchli uchlikni sanab bering. Kuchli uchlik demaylik, mayli, 3 ta saviyasi yuqori, salohiyati yuqori bo'lgan jangchilarni sanab bering. Xo'p, Ahliddin Mirza Davlatov 70 kg vazn toifasida, Jahongir Jumayev. Jahongir Jumayev. Kim? Ukam. Bahromjon Mashrafov. Bahromjon Mashrafov. Yaqindagina jiu-jitsu bo'yicha Osiyo chempioni bo'ldi. Ikkita yo'nalishda. Ikkita yo'nalishda. Tabriklaymiz Bahromjon. G'alabalar bardavom bo'lsin. Xo'p, 77.1. 77-da 77-da Hasan Bozorov bor. Hasan Bozorov. Shoh Hasan Mirzamatov. Ha. O'zingiz bilasiz. Yo, yaxshi bolalar ko'p. Endi xudo xolos o'syapti hozir. Qaysi birdir aniq bir xayolim kelmayapti. O'shani tushunarli. 84 ga aytaylik, o'rta vazn toifasi. Xo'p, 84 da
birinchi raqamli degan bo'lsa. Yoki 3 ta yaxshi jangchi. 3 ta yaxshi jangchi. Nursulton bor baribir. Mhm. Bu ani. Nima sabr. Tortishadigan ham, nima qiladigan ham emasdi. Nursulton bor, aniq. Mahmud Murodov. Ikkita. Mana kim bor? Xudikovich. Xudikov adashmasam 77 tur 77 to Xudikov va Xudikov 77. Chiqay olmay kelmadi xolos. 93 kg vazn toifasiga o'taylik. 93 da. Xo'p. 93. Tanidiyonlarimni hozir 93 da. Suhrob Rahimbekov dedi Samarqandni. Ko'pini taniyman, ismlarini ko'pini bilmayman, lekin taniyman. Tushunali. Og'ir vazn toifasiga o'tamiz. Og'ir vazn toifasidan. Endi bavri eng yaxshisi hammamiz bilamiz, Murod akamga, Anturayev. Alloh rahmat qilsin. Amin akam bor, Ergashov. Amin Ergashov. Stalerov Sasha, Aleksandr Stalerov. Tushunali. Xo'p, navbatdagi savolga o'tamiz. Umuman jangga tayyorgarlik jarayoningizda kim sparring sherik sifatida yordam beradi? Zalimizda ko'p yordam beradigan bolalar, Toshkentga kelsa ham yordam berishadi masalan. Qaysi zalga borsa illiq yaxshi kutib. Endi aslan hozir Anjondaligim uchun o'zimiz zalga boramiz Jahongir akamga. Jahongir Qoraboyev. Jahongir Qoraboyev ustozimiz. Aslan u kak Mən para sparring partner. O'zi ham tayyorlashda ko'p yordam beradi. Ahlida Mirza Davlat. Ahlida Mirza Davlat. Odatda shohasan shunaqa mashhur sportchilar bo'ladi-ku. Mashhur sportchilarga yo'qchilik yoki qiyinchiliklar motivatsiya bergan, beradi-da. Keyinchalik ular aynan o'sha yo'qni bor qilaman deb shunday sportni orqasida mashhurlikka erishadi. Aynan sizda qanday bo'lgan, ya'ni demoqchimanki, qiyinchiliklar bo'lganmi? Yoki shunday vaziyatlarga duch kelganmisiz bolalikda va aynan sport orqali shunday mashhurlikka erishaman, shu narsalarni ro'yobga chiqaraman, sharoitni yaxshilayman degan taassurotlar, maqsadlar bo'lganmi yoki aynan yoshligingizda ota-onangiz barcha sharoit muhayyo qilib berganmi? Hammasidan sabr qilib o'tganmiz va Allohdan so'raganmiz. Avvalambor Alloh. Shunaqa. Odatda sizni kuchli jihatingiz stoykada jang olib borish. Endi janglaringizni kuzatib turib, shunday xulosaga kelganmanki, takedownlardan ham, takedownlardan ham yaxshi himoyalanasiz. Biroq jiu-jitsu bilan grappling borasida kamchiliklar ham yo'q emas. Bu fikrimga qo'shilasizmi? 50% qo'shilishim mumkin. Nega? Sababi hozir Boys o'z so'ragandek kim bilan tayyorlanyapsiz endi deganingiz uchun aytaman. Ahildim bilan birga tayyorlanishimiz ham sababi ham stoykada yaxshi ishlaydi, ham kurash ham yaxshi, i grappling ham yaxshi ishlaydi. Albatta. O'shaning uchun kak sparring partner. O'zi qilmasa masalan, hozir travmasi borligi uchun aslami e'tibor xullas menda hozir. Ha, demak Ahildim Mirza Davlatov hozirda siz bilan ishlamoqda va barcha diqqat e'tiborini sizga qaratgan. Va u o'zida jarohat bo'lganligi sababli keyinchalik o'z faoliyatini davom ettiradi. Ahildim o'rdek go'shiga tushdingiz. UFC'ni kuzatib borasizmi? Yo, deyarli. O'zimizni yurtdoshlarimiz chiqsa ko'rishim mumkin. Ha, o'zingizda divizioningizda ham kuzatib bormaysizmi yarim o'rta vazn toifasi? Kamar Usman chempion. Yo, endi Colby Covington, Masvidallar, Gitler chempion bo'lsa endi. Yo, mayli. Demoqchi bo'lganim, Usmanni janglarini ko'rgandirsiz? Kamar Usmanni? Ko'rganman, qanday mana rolik bo'lib keladi o'zing Instagramda, yoki YouTubeda. O'ylagan savolimni berishni hojati yo'q ekan, ko'rmayapsiz. Demoqchidaki, Kamaru Usmonni o'sha divizionda yuta oladigan jangchi bormi sizni nazaringizda demoqchi edim, lekin bu savolga javob topdim. Xo'p. Umuman o'zbekistonlik jangchilar orasida UFC promotionida
yo'qolib qolmaydigan, qandaydir natija ko'rsata oladigan lari bor deya o'ylaysizmi va agar shunday bo'lsa kimlar ular? Birinchisi o'zim bo'lsam kerak. Gap yo'q. Xo'p. Axladim. Axladim Mirza Davlatov. Axladim Mirza Davlatov. Avliyoxon Hamidov. Avliyoxon Hamidov. Jahongir Jumayev. Jahongir Jumayev. Spokoyin aqlli o'xshar Jahongir. Keyin yosh o'sib ketayotgan ukalarimizdan Bahromjon bor Mashrapov. Bahromjon Mashrapov. Xo'p, yana kim? Bor ko'pchilik lekin yaxshi rezultat qiladi UFC'da. Nursulton Ro'ziboyev to'ppa-to'g'ri. Yaxshi. Xo'p. Intervyumuzni intihosidagi savol. Ya'ni bir vaqtlar endi ko'cha janjallariga aralashib qolgansiz va bundan o'zingizga yetarlicha xulosa chiqargansiz. Hozirgi kunda shunday holatlar ko'proq ko'zga tashlanyapti. Shu nuqtai nazardan o'sib kelayotgan qoni qaynoq yosh sportchilarimizga bu borada qanday maslahat bera olgan bo'lardingiz? Xo'p, bilmayman nima desa bo'lar. Bilmayman, ko'p hozir yoshda ko'chani yo'li to'g'ri deb bilsa kerak deymanda. Lekin u yo'l haqida bir narsa ham deyolmayman. Chunki bir agar daje kimdir so'raydigan bo'lsa, siz qaysi yo'lni to'g'ri deb bilasiz desa, mabodo. Eng to'g'ri yo'l bu sallallohu alayhi vasallamning yo'llaridan bilaman. Qolgani qiziq emas, ko'chani boshqa. Shu yo'lni to'g'ri deb bilaman. Rahmat, ajoyib javob bo'ldi intervyu yakunida. O'ylaymizki, kelganingizdan, tashrifingizdan xafa emassiz. Chiroyli suhbat bo'ldi. Biz esa sizni tashrifingizdan juda ham xursandmiz. O'ylaymizki, g'alabalaringiz bardavom bo'ladi va chempionlik kamarlarini qo'lga kiritganingizda yanada chiroyli suhbat qurish umididamiz. Katta rahmat. Omon bo'ling.